Assalomu alaykum jigarlar. Bugungi videomizda 10 minglik, 50 minglik va 100 minglik akkauntlarimizni ko'rib chiqamiz. Qani bo'lmasa, gapni cho'zmasdan videoga o'tamiz. Go! Mana jigarlar, birinchi akkauntimiz mana shunaqa emotsiyasi bor ekan. Hammaga beriladigan emotsiyalar. Keyin bu yoqqa kiramiz, mana ikkita kiyimi, kaska. O'zinglar ko'rib olishinglar mumkin. Bu kiyim bor, bu kiyim, bu kiyim. Jigarlar, bularni hammasini biz o'ynab. Menga bularni bittasi ham kerak emas. Skarlga оружия si bor. Bularga menimcha yo'q. Viktorga bor ekan. Men bularni random tarzda sotib oldim. Xo'sh, bunga bor ekan. Mana bu ham bor ekan. Bulardan yo'q. Mana bu tura qolsin, mana Skarel. Mana bu yoqdan ikkita, ikkita bolalar, bu akkauntlarni hammasini o'ynayveramiz. ID karta bor, 3 kunlik. 2 kun ichida bu g'olibini aniqlaymiz. Mana bu ID kartani o'zlari ishlatib yuboraveradi. Xo'sh, bu yog'i, короче, bu yog'ini ko'rdinglar jigarlar. Или endi mana levelga o'tamiz. Bu yoqqa olib turaylik. Mana leveli bu yoqdan ko'rishinglar mumkin. Вообще o'ynalmagan akkaunt. Ko'rishinglar mumkin. Ochilmagan. Hech narsa ochilmagan, kamgina narsalar ochilgan. 10 ta bu короче jigarlar, mana shunaqa narsalar bor. Endi ikkinchi, yo'q, стоп, стоп, jigarlar. To'xtanglar. Mana bulardan hech qaysiga yo'qmi? Bu yoq hali qolib ketyapti jigarlar. Bunaqa narsalar yo'q. Bundan 3 ta bor. Bunaqasi yo'q, bu ham yo'q, bu ham yo'q. Granatalarga bitta ham skin yo'q. Ovozlar ham yo'q. 5 ta bunaqa bor, parashyutlar, bu emotsiya. Mana o'zinglar ko'rishinglar mumkin. Jigarlar, endi biz ikkinchi akkauntimizga o'tamiz. Qani go. Mana biz ikkinchi akkauntimizga ham o'ta oldik. Kirishimiz bilan bizani old narsalar kutib turibdi. Orqada bu TT Remix. Mana 100 bor ekan bu akkauntda. Inventarga kiramiz. Mana kiyimlari normalniy. Mana shlemlar ancha oldiviy akkaunt. Ochkilari. Tepada bunaqasi bor ekan. Pastda bunaqa narsalari bilan. Mana perchatka yo'q. Bunaqalar yo'q. Стоп, mana bunga borov. Mana jigarlar. Xo'sh, endi LMga mana bunga bitta bor jigarlar, bu ham oldiviy, bilgan biladi. Pistoleti bor ekan, oldingi akkauntda ham bor edi. Boshqasiga kiramiz. Mana xo'sh, bagi mashinaga bitta bor ekan jigarlar. Men bu keyslarni hech qaysiga tegmayman, sizlarga qoladi. Bu akkauntlar hammasi o'ynayveramiz. Emotsiyalarda qichig'i bor lekin. Bunaqalari bor. Bunaqasi bor, bunaqa bor. Erpin emotsiyalari. Mifik emotsiya yo'q. Ovozlardan hech qaysi ovoz yo'q. Bu qorbobonki bor ekan. Mana o'zinglar bilasizlar, mana. Endi biza стоп, стоп, стоп. Mana 33-level TT Remix. 20 i. Jigarlar. Jami KD 26 ekan, нормальный bo'ladi. Bu yoqqa o'tkazsak, mana Messiyalar o'zinglar ko'rib olinglar. Bu yoqda ham nev deb turibdi. Jigarlar, короче, o'zinglar ko'ra olasizlar. Yutgan odamniki, mana bu yoqda har xilcha narsalar bor. To'xtanglar jigarlar, sizlarga bitta narsani olib qo'yaman. Endi kirgan odamnikida, to'g'rimi? Animatsiyani bosamiz. Sizlarga bitta narsani olib beray, mana shu qanchani. Mana bitta otish. Jigarlar, mana bu emotsiya tushib qolsa mazza qilib olasizlar-da, lekin. Jigarlar, biza bo'lmasa 3-akkauntimizga o'tamiz. Qani go. Jigarlar, assalomu alaykum. Yana bir bor. Men bu akkaunt o'zimning akkauntim. Buni o'ynamayman. Mana 54-level, bu akkauntda o'ynamayman. Chunki bu o'zimning akkauntim. 1000 ta obunachi bo'lsak, bu mana shu akkauntni sizlarga podarka qilib yuboraman. Mana bu yoqda mifiklar kutib turibdi. Mana bu bor, bu bor, bu bor, yana bu bor. Mana shular bor. Kiril, Piril. Mana shular lekin yomon qichiq turadi jigarlar. Xo'sh, yana bu bor. Mana bu bor setlardan. Yana bu bor, keyin bu bor. Bu bor setlardan, bu bor. Yana bu bor. Bu oddiy. Yana bu ham bor, riski. Mana bu ham redki. Mana bu ham yaxshi. Mana bu ham bo'ladi. Yaxshi bu ham. Mana shu ham zo'r kiyim. Keyin bu kiyim oldiviy, keyin bu, keyin bu. Xullas shunaqa narsalar jigarlar. Hozir yana bu yoqqa o'tib ko'rsataman. Bir qadam mana shu akkauntda o'ynayveramiz jigarlar. Bu hozir bu yoqdan ko'rsata qolay. Bu yoqqa bu emas. Hech narsa sotib olinmagan. Bu yoqqa kiramiz. Mana umumiy javon. Jigarlar, bitta narsa bor edi mana shu yerga. Mana jigarlar, umumiy 27 ta qurol bor. Kuchaytiriladigan qurollarni hozir ko'rsataman. Mana jigarlar, redka setlar. Qurollar ham normalniy. Mana shlem. Bunaqa tepa setlar. Bu voy, mana lekin dahshatda. Mana buni bilgan biladi jigarlar. Mana bu maska ham redki. Ochkilar ham mana shu yomon ketadi lekin. Mana shu sochni qo'yib qo'yamiz. Jigarlar, mana bu ham Corporation. Mana bu Corporation. Mana bu doktor setni bilgan biladi. Bu uncha hammada bor, menimcha. Mana bu ham hammada bor, lekin mana bu redki. Mana bu uni pastki seti. Mana bu qaysidir mavsum kiyimi, birinchi mavsum kiyimi. Mana bu shortiga ham normalniy. Keyin oyoq kiyimlardan mana xo'sh, oyoq kiyimlardan mana shu bor, bu bor, bu bor. Mana shuni kiydirib qo'yamiz. Endi hamma kutgan narsa emotsiyalar. Bu emotsiya, bu emotsiya, yana bir bor aytaman, bir sonda mana shu akkauntda o'ynaymiz. Mana kommentariyaga IDingiz bilan nickingizni yozib ketsangiz, biz ham o'zimiz aniqlaymiz. Bir sonda. Mana bu bor, o'lsamni. Mana shular hammasi, короче, мифик. Mana bu ham yaxshi emotsiya, jigarlar. Bu bor, bu bor, bu bor, bu bor. Bu bor, bu bor, bu bor, bu bor, bu bor. Tez ko'rsatib o'taman, jigarlar. Mana bu ham lekin zo'r. Mana buni bilgan biladi, jigarlar. Mana shu emotsiyani ham bilgan biladi. Endi hammasini ko'rsatib oldimmi? Endi bu yoqqa keladigan bo'lsak, mana pastga polni o'tkazasizlar, emotsiyalar ham nima deyapti? Populyarностьlar ham bor. Bitta olmos bor, 22 ta mini kristal bor, bitta bu, bitta bu. Короче, jigarlar, yutosanglar bilasizlar. Endi kuchaytiradigan laboratoriyaga 4 ta kuchaytiriladigan оружие bor. Birinchisi bu 1, mana bu 2, bu 1, mana bu 3, jigarlar, o'zi. Bu o'zini ataylab ko'paytirganman. Chunki men o'zini o'ynayman-da, jigarlar. Bu оружиеda вообще o'ynamayman men lekin. To'g'risi. Ha, buni esa bundan ham uncha o'ynamayman lekin. Pichoqda o'ynayman, lekin bunga mini material kerak. O'zida esa har doim o'ynayman, jigarlar. Bo'lmasa, jigarlar, bugungi videomiz tugadi. Keyingi videoda necha pullik qilishimizni yozib ketinglar. Bo'lmasa hammaga xayr, jigarlar. Sizlar bilan men Zix bugun bo'ldi. Bo'lmasa hammaga xayr. Kommentariyada o'zinglarni nikinglarni, IDlarni yozib ketinglar. Hammaga xayr, sizlar bilan Zix bugun bo'ldi.